Xitoylik Cao Cao sevgan yigitining onasidan va yigitidan juda haqoratli so'zlarni eshitdi. Haqoratli gaplar ichidagi yog'li cho'chqa so'zi uni ko'ngliga og'riq soladi. Cao Cao nafaqat yigiti bilan ajrashadi, balki u bilan internetda butun dunyo oldida hisoblashadi. Xitoylik bu aqlli o'spirin lipotsaksiya yordamida ortiqcha vazndan xolis bo'ladi va o'z tanasidan olingan ortiqcha yog'dan sovun yasattirib uni sobiq yigitiga yuboradi. Mana sizga yangicha janjallashish.